Assalomu alaykum, hurmatli chorva house obunachilari, YouTube chorva buqi ishqozlariga. Tayyor yetu qurbon hayitga niyat qilib ehson qilaman, Allohning yo'lida tarqataman degan akukalarimizga tishi yorgan variantlari. 2 yoshga to'lgani bor, o'tgani bor, yetar, yetmaganlari ham bor. Mana. Hurmatli obunachilar, manzilimiz sanamiz bugungi sana 23-iyun. Haftani juma kuni Saidul Ayyom juma hammangizga muborak bo'lsin. O'qigan juma namozingizlar Allohning nazrida qabul bo'lsin. Ehson qilib yaxshi Allohning yo'lida tarqatadigan aka-ukalarimizga shunday go'zal buqalarni tavsiya qilamiz. Xohlang tayyor toros. Xohlang oyog'ida. Manzilimiz Toshkent viloyati Zangiota tumani Teshko'prik. Teshik qopqomida. Teshko'prik, hurmatli obunachilar, mahallasida joylashgan Dilshod degan fermalaridan video avzor chiqarib beramiz. Mana bularni ko'rib o'zingizlar baho beringlar. Soyada man turing, sal olib to'yib chiqlar. Mana hurmatli obunachilar, 3ta Avlikol, 2ta 3ta Greenford, 1ta Angusimiz bor ekan. Lekin bu yerda bor mana sotiladiganlar, gigant variantlar. Videodan uzoqlashmaysizlar, like bosib qo'yasizlar hurmatli obunachilar. Mana buni bosib, mana bu yerda obuna degan joy bor. Shuni obunani bosib qo'ysanglar zo'r bo'lardi. Assalomu alaykum. Xorbek aka, yaxshimisiz, tuzumisiz? Xo'jayin, bular necha kilodan, necha kilogacha? Bular ariq 400 kilodan boshlangan, 550 kilogacha tayyor bular. Tayyor-a? 400 kilodan 550 kilogacha. Buni og'irligi jvoy vesini aytasiz? Ha, jvoy vesi. Undan kattalari ham bor, qurbon hayitga. Bir tonnali so'ragan akalarimizga ham bor. Bor. Bor unaqalar. Mana, hurmatli obunachilar, xudo xolisa bularni endi aka. Ha, keyin bizani bizaga sentraning qushxona yaqin, hurmatli obunachilar, mabodo shahar hovlida turasizlar, ya'ni ko'pchilik shahar hovlida turib, bu qani qanaqa epliman degan aka-ukalarimizga bitta zo'r motivatsiya, bu ham tavsiya beramiz. Qushxona yaqin. Bu dastlabki xizmatlari bor. Qushxonaga olib borib beramiz, kelasizlar, shu soatni ustida tursanglar, sizlarga so'yib, terisini ajratib, nimtalab, o'zi u yog'ini gaplashaverasizlar. Mana, dastlabkamiz bor degani, bu degani ana yaqin, uzoq emas. Ham arzon, ham qulay. 100 ming, 50 mingga olib borib berishadi. Mana, qaynab ketganlari bor ekan Avlikollar. Hurmatli obunachilar. Mana, Greenford. Aka, shuningiz necha kilo chiqadi? 550 kilo ya. Hurmatli obunachilar, mana shu yetilganlar 1 2 3 4 5 tasi akam 23 milliondan kami bor deyotdilar. Tarozga 45 mingdan kami bor ekan. Mana. Angus ham bor-a shuning ichida. Angusni ham 45 dan qo'yib beramiz deyshot. Endi kelganingizda menimcha o'tib bersalar, tarozga talassi bo'ladi bemalol. Mana 45 degan bilan 45 da to'xtab qolishmaysiz. Turish qani? Hurmatli obunachilar, 23 milliondan kami bor. Eslatib o'taman, 45 mingdan tarozga kelib bemalol yedi ichish sog'lig'ini tizimdan tekshirib olishingizni tavsiya beraman. Bu yerda zo'ri shahar qushxona yaqinda. Mana hozir endi bu 450 dan 550 kilogacha chiqadigan vestilarni olib chiqdik. Endi tunnalilarni olib chiqamiz. Videodan uzoqlashmay turasizlar o'rtoqlar. Telefon raqamlarimizni nechini qo'yamiz aka? 97lik 740 3113 raqamiga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin. Mana hurmatli obunachilar. Aka, bularingiz necha kilodan chiqadi? Bular 1 tonnali. 1 tonnalilar? 1 tonnali. Mana qarang. Chu jonor, chu. Mana sizlarga 1 tonnali Angus qidirayotgan akalarimizga bemalol.
Bundan neçə pul soruşursan aka? Mən 50 milyondan soruram. Mən 50 milyondan uçalası, baholası kami bor 1 tonnali. Mana. Kutlayın hadi. Anakadın bolları koşu diye bir gün öttü. 50 milyon ekamı var. Tarazga ne için koyarsak ya? Tarazga emez. Bulan oyağı da beren. Oyağı da? Oyağı da beren. Bu oyağı da. 50 milyonla hayrı kut veren cihazları var ya. Yavaş. Mağını kur ilan. Telefon rakamlarımızı 97'li 740 31-13 rakamına alakaya çıkıyoruz. Manzilimiz Toshkent vilayeti Zangiota tumani Tishko'prik mahallesi. Margarita. Bir tonnali qidirayotgan akalarimizga. Soyadan olib turibsiz arbalarni. Oy. Mana maydalari ham chiqdi o'tog'a. 50 milyonda kami bor o'rtoqlar. Mana boqmalarichi? Boqmalarini 44dan qo'yib beraman taroz. Taroziga 44 mingdan. Mana buni ukalari bo'ladi, mana Angus'i. Mana. Ukalari Greenford. Kir ichkari. Ha. Mana hurmatli obunachilar. Yenli mi nöndan ege? Üç çöles. Bana orta ola. Bakmaları. Angus'a ergin alan sonra okala. Kim islat otamızı? O da halası gitti. Yengiligimiz var. Şu 10 gün, 15 gün içi de cüde kotta partiye Angus geledi. Angus geledi. Cüde yan kotta partiye Angus ile geledi. 220 kiloda 3 kilo geçip oladı. Yani o da aralaş oladı ki okan. Sartorov kıkılınadı. Satoge çıkarıladı. Hazır ben şu tuturgaları, Mickey Mouse, Mami Greenford, bir Avlikol, Angus. 44 binden herkese toraz gibi. Hayır, 44 binden bir cahide. Bir cahide. Bu ne çaylıları? Bu da 7-8. 7-8 aylıları. Bakma da böyle. Kilogram, 350 çıkıyorlar ya. 300 kilo aylanır, 300 kilo benim aylanır. Koyu suyu 300 kilo aylanır. Maşallah. Angus bilan Mickey Mouse bir-biridan o'tsa o'tadiki, Mickey Mouse qolishmaydi-lar. Shundan eslatib o'tamiz. Mabodo Mickey Mouse qanaqa bo'ladi. Ishkan akalarimiz aka bundan zo'r bo'lib ketadi. Uni ham videolarini chiqarib beramiz. Telefon raqamlarimiz 97-lik bilan ekran ostiga qo'yib qo'yamiz. 740 3113. Ko'rasizlar, hurmatli obunachilar. Mana ishtahalari butun, kattalar 50 mingdan, yoshlari 44 mingdan tarozga qo'yiladi. Hammaga omad tilab qolamiz, hurmatli obunachilar. Mana bular oddiy, oson usulda boqishadi, arzon usulda degan. Mana selos kepe i beda zavtrikka. Vaqt sifatlari bor ekan. Mana taroziga 44 mingdan so'rayotganlarimizni ko'chaga chiqardik inshaalloh. Ko'ringlar. Kir ichkari. Kir, davay. Kir. Mana o'rtoqlar. 44 mingdan bitta Avlikol. Bitta Angus, bitta Mickey Mouse, bitta mana Greenford. Dumma soganlaridan. Taroziga 44 ming. Oyog'ida nechi bilan so'rayapsiz o'zi? Oyog'idachi? Ha. 18 mingdan. 18 dan kami bor-a? 18 dan kami bor ekan.